Komoda eksklyuziv mebellar fabrikasi. Bugunning durdonasi, ertaning antiqasi. Xalq kutayotgan uylar. Smart houses. Assalomu alaykum, ZRTV telekanalining doimiy va ashaddiy muxlislari. Efirda Sketch Show. Bosh homiyimiz Komoda eksklyuziv mebellar fabrikasi. Yana bir homiyimiz Smart houses brendi ostida qurilayotgan yangi uylar. Bizni ustimizdagi chiroyli liboslarni NKS brendi taqdim etdi. Demak, ko'rsatuvimiz boshlandi. Marhamat. Hurmatli xodimlar, demak, gapim yakunida men sizlarni yangi yil bayrami bilan chin ko'ngildan muborakbod etaman. Yangi yil sizlarga yangi yutuqlar keltirsin, umringlar uzoq bo'lsin, tanjangiz sog' bo'lsin. Hozir noyabr oyi bo'lsa, sal voqliroq emasmi? Yo, sizlar meni tushunmadinglar. Men oldingi yangi yil bayrami bilan tabriklayman, chunki hozir pul keldi. Sizlarga oldingi yil dekabr oyini oyligini maoshini tarqataman. Yaxshi. Bayramlar muborak bo'lsin. Sizni ham tabriklaymiz endi. Ya, meni tabriklayasizmi? Men 21-chi yilni oyligini olib oldim. Xo'p, Abrorjon. Sizni rezyumingiz bilan tanishib chiqdim. Yaxshi, yomonmi? Sizni ishga olamiz. Faqat ishga olishdan oldin bitta savol bermoqchiman. Mana tasavvur qiling, siz roldasiz. Mashinangizni kutyapsiz. Mashinangiz 2 o'rinlik. Kabriolet, 2 o'rinlik. Ketayotdingiz, yo'lda bir joyda boshlig'ingiz bir chiroyli juvon va bir kamper turibdi. Qaysi birini mashinangizga mindirasiz? Men to'xtardim-da. Mashinaning kalitini va rulni xo'jayinga berardim. Yosh juvon bilan o'tkizib jo'natib yubordim. O'zim kamperni keyin taksida uyga olib kelardim. Donishmand bo'lib ketdingiz. Tabriklayman. Ishga olindingiz. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Bo'ldi, qalbingiz hammasi yaxshi. Azizlar, yurtimizda ham, mana dunyoda ham juda ko'p odamlar bor. Shular orasida bugun mani bitta odam diqqatimni tortdi. Belgiyalik bir inson 78 soat bir ishlashda to'xtamay ishlabdi. Nima ish qildi ekan deb uni internetdan qidirib aniqlasam, kartoshka qovurgan ekan. 78 soat kartoshka qovurgani uchun butun dunyoga jar solyapti. O'lmagan o'zimizda ayollarimiz joni ekan, 780 soat kartoshka qovursa ham g'ing deyishmaydi. Baraka topinglar, vaqtimizga omon bo'linglar. Sizlar uchun ushbu hazillarimiz. Marhamat, kulib-kulib tomosha qilinglar. Ketdik. Bo'pti, oyijonisi. Men ketdim choyxonaga. Dadasi, trezi keling. Yo. Mayli, chidasang, indinga kelar ekanman, bo'lmasa. Kimlar qayerda mani, to'plilarim? Chaqirgan ekansiz. Zirratdorlar qo'lida halot. Ha, o'zing kelmaganingdan keyin chaqirdim-da. Buyuk davlat bilan lol qoldi. Sen o'zi yor. Uylanging kelyaptimi? O'zimiz chiqqan ushbu qutlug' yo'lda adolat va hurriyat himoyachilari bo'lamiz. Uylantiraylikmi? Bizning sholli tarixidan quvvat olamiz. Anaqa. Bir hovuch odam bilan har qanday ishlarga qodirligimiz butun dunyoga namoyon etamiz. Bunga ishonmaganlarni, yo'limizda g'ov bo'lganlarni, g'addorlar qo'lida xalqni bo'lsa, deganlarni o'zimiz barpo etgan. Qo'shni mahalladagi Nargiz bilan uchrashib yurarmishsan. Va madadkor bo'lsin. O'zi madadkor bo'lsin. Uchrashaman. Bizning sholli tarixidan quvvat olib, bir hovuch odam har qanday ishlarga qodirligimiz. Ha, mumkin. Sen yoshingda men ham u bilan uchrashib yurardim-da. Azizlar, reklama kecha yoki bugun paydo bo'lgan narsa emas. Qadimgi Gretsiyada Tannos xonimlar qumda yurgan paytlarida
oyoq kiyimlarini izida ortimdan yur degan yozuv paydo bo'lgan ekan. Shunaqa oyoq kiyimlardan foydalanishgan ekan. Endigi sketchlarimiz kiyim do'konlarida davom etadi. Marhamat. Abroraga qarab boring. Ha? Mana shu jinsini sizga olaylik. Nima qilasan? Uyda jins ishimim bor-ku. Sizikini qo'shniga berib yorgandim-da. Qo'shniga? Nimaga berib yorasan qo'shniga? Sizga baribir yoqmasdi-ku. Bo'lmasa oyingni ham berib yora qolaylik o'sha qo'shniga. Ey, to'g'ra qo'ysin. Kechirasiz, sizda validol bormi? Validol? Ha. Yo'q. Yokida asabni tinchlantiruvchi dori bormi? Yo'q, bitta unaqa. Hech bo'lmaganda qon bosimiga qarshi dori bordi. Agar bilmagan bo'lsangiz, bu kiyim do'kon. Bitta unaqa dorini, umuman dorini o'zi yo'q bitta. Nimaga? Kimga o'zi? Erimga. Eringizga mazasi qochdimi? Endi qochishi mumkin. O'zi ham 40 ta kiyim olibsiz-da. Yoqdi-da, hammasi. Yoqatdi. Siz agar bu hammasini olmoqchi bo'lsangiz, sizga hech qanaqa dori yordam bermasa kerak deb o'ylayman. Siz birato'la nasilka boring. Buni qarangizlar. Yudovik 14-chi mebellar kolleksiyasini yiqqan ekan. Uning mebellar kolleksiyasi oz emas, ko'p emas. 413 tagacha teng. Mana shunaqa gaplar. Sketchlarimiz mebellar mavzusini davom ettiradi. Marhamat, tomosha qilamiz. Iltimos singlim, menga yordamingiz kerak. Bemalol qanaqa mebel tanladingiz? Men tanlagan mebel ko'rinmayapti. Nima kitob qo'yish uchun kerak menga? Kitob javon bormi sizlarda? Bor, faqat ozgina chetroq qo'yib qo'yganmiz. Chunki kitob javon so'ramay qo'yishganda xaridorlar. O'shanga, lekin sizga qoyil qoldim. Kitob o'qishni yoqtirasiz shekilli, Sir bo'lmasa, qanaqa janrdagi kitoblarni o'qiysiz? O'zim ham qiziqamanda, xohlasangiz kitoblar ham berishi mumkin. Uyimda rosa ko'p javonlarga terib ham qo'yganmiz. Mana shu do'konda o'zim uyimni olib kelganman. Yaxshi bo'lardi. Menga janrini farqi yo'q. Qizil rangli kitoblar bo'lsa, shu javonga terib qo'yamanda uyimni rangiga patsvet bo'ladi. Sizda bo'lsa, yordam qilsangiz yaxshi bo'lardi. Assalomu alaykum. Qanaqa stul man bu? Shu ko'rib turganingizda jigarrang stul. Buchi. Bu nima? Yo. Matosini so'rayapman, matosini. Matosini mana ushlab ko'rsangiz, mana bilasiz. Ko'rang. Mani tushunmadingiz, mana o'zi umuman qanaqa stul mana? Masalan, mana mamundan menda bor. Deb bu o'tiradigan tushunarli. Mana misol uchun buni bu yog'och, mana yog'och chinorga o'xshayapti. Materiali bu diamond material. Modern usuldagi. Bu stulning nomi relax va eng asosiysi buni yuvsa bo'ladi. Bemalol yuvsangiz hech qanaqa o'zgarmaydi. Chidamliligi 15-20 yildan u yog'iga chida beradi bemalol. Buni faraloni rossiyskiy faralon mana. Aynan shu stuldan menda bor. Qolganlarichi. Assalomu alaykum. Zokirjon jo'rak qildik. Bu bizni xo'jayinimiz. Assalomu alaykum. Buni beringda. Bering. Va alaykum assalom. Rahmat sizga. Juda ham yaxshi tushunar ekansiz. Mana hozirdanoq siz Komodo mebelga ishga qabul qilindingiz. Hozirdanoq ishga kirishingiz mumkin. Siz bilan kechqurun oylik maoshingiz haqida gaplashib olamiz. Oylik maosh siz rozi bo'ladigan darajada bo'ladi. Siz men bilan yuring. Endi turmush quramiz deb turgan yoshlarimizga bir qiziqarli bir ma'lumot aytmoqchiman. Nyu-York shahrida mana shu nikoh marosimlari, nikoh to'ylari ommaviy transportlarda o'tkazilish urfga kiritgan ekan. Mana masalan avtobuslarda, baqvatroq bo'lsa metroda,
Bundan ham baxtroq bo'lsa samolyotda. Balkim bir kun kelib, raketada ham nikoh marosimimizni o'tkazamiz deb qoladigan erka to'ylar chiqib qolsa kerak. Mana shunday bir chiroyli hazillar bilan sketchlarimizni davom ettiramiz. Marhamat. Bir o'zingizmisiz? Balki bu narsa olib berarman. What did you say? I asked it, are you alone? Maybe I buy anything for you? Shunaqa demaysizmi? Qatna. Ana yerdan borganman. Kutubxonadingizmi? Yo'q. Sizga sovg'a olib keldim. Nima? Topingchi qo'limda nima bor? Topa olmadim, shahar berdim. Mayli, sizga yordam beraman. Siz usiz yashay olmaysiz. Tinlami. Usiz oyingiz ham yashay olmaydi. Pulmi? Yo'q, o'z umuman oilangiz yashay olmaydi usiz. Oylikmi? Toza havo. Yoqmadimi sovg'am? Bir narsa deng. Tilla bo'lsa yaxshiroq bo'lardi. Aziz do'stlar, bugun biz siz bilan foydalanayotgan o'sha istish pollari bizning zamondoshlarimiz tomonidan ixtiro etilmagan ekan. Bu qadimgi Rimda va qadimgi Gretsiyada bir uskuna o'ylab topilib, o'sha uskuna orqali devorlarning ichiga o'tkazilgan, polga o'tkazilgan o'sha quvurlar orqali issiq havo haydalib, pol va devorlar isitilgan ekan. Navbatdagi sketchlarimiz qurilish mavzusida. Marhamat, tomosha qiling. Yaratdi yangisi kelib qoldi, bolalar. Qurilish haqida. 16-chi qavatdan g'ish tushib ketibdi-da, qurilish bo'layotgan paytda g'ish tushib ketibdi-da, g'ish tilga kirib, qayga tushsam ham bir yaxshiroq odam boshiga tushaydi deymiz. Ay yigitlar, mana kulishib ham oldik. Mana sizlar gapda e'lonim bor. Sizlar qaysi biringlarga, yaqiningizlarga, qarindoshingizlargami, o'zingizlargami, uyingizlargami yo boshqa joygami qurilish materiallari kerak bo'lsa, menga murojaat qilasizlar. Mana shu qurilishga ham olsak bo'ladimi? Bemalol. Xohlasanglar bu qurilishga, uyingizga, kimga do'stingizga kerak bo'lsa, bemalol qanaqa qurilish materiali kerak bo'lsa, menga telefon qilasiz. Nimalar bor o'zi? Armatura bor, sement bor, g'isht bor, sim bor, qora qog'oz bor. Shu qurilish materiallari, elektrodlar deysizlarmi? Bor, simlarmi? Nomeringizni ayting. Hammasidan bor. 310-03. Aha. Telefon qilasiz. Bo'ldi, qaysi firmadansiz? Zokir doda deysiz. Yo, men firmada ishlamayman. Men pensiyadagi odamman men. Qattansizda bu shuncha. Mana ana ko'rinib turibdi qurilish. Mana shu qurilishda men qorovulman. Qanaqangi material kerak bo'lsa, telefon qilasizlar. Bo'ptimi? Qarindoshlarga kim kerak bo'lsa, biz xizmatdamiz. Mayli, bolalar, mana nariga qurilishga o'tib kelinglar. Bo'l. Bo'pti. Hurmatli teletomoshabinlar, biz hozir qurilish jarayonidamiz. Kechirasiz. Azizlar, qurilish jarayoni juda ham jadal ketmoqda va hozir biz bir kechirasiz, bir daqiqa. Ushbu jarayonni hozir biz to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilish imkoniyatiga egamiz va biz hozir bir daqiqa, aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vaqtim bo'lyapti. Keling, aka, yaqin keling. Aka, savollarim bor. Vaqtim bo'lyapti. Nimaga boyitdan beri qariyman, u yoqqa o'tasiz bo'sh araba bilan, bu yoqqa o'tasiz bo'sh araba bilan hech narsa ortilmagan, u yoqqa yugurasiz, bu yoqqa yugurasiz aka, nima bo'ldi? Qurilishni bitkazishimiz kerak. Vaqt shunchalik tig'izki, shunaqa ish sur'ati balandki, bir qorishma, bir u narsa ortishga vaqt yo'q, akajon, vaqt yo'q. Uzr, bu yoqqa ketyapti bunda ham. Bu yoqqa. Juda dadil borayotgan qurilish joyidan maxsus Abror Baxtiyorovich bo'ldi.
Kino muxlislarimizning sevimli aktyorga aylanib qolgan, dunyoni larzaga solgan Bruce Lee shunchalik kino jarayonida tez xatti-harakatlar qilar ekanki, uni xatti-harakatlarini biz tushuna olishimiz uchun, ko'rib payqashimiz uchun ataylabdan xatti-harakatlari bir necha bor sekinlashtirib bizga namoyish etilar ekan. Mana tezligi, ana tezlik. Agar Bruce Lee yana ozgina harakat qilganda, demak mana tezligimga yaqinlashib qolar ekan degan fikr hozir ko'nglimdan o'tib turibdi. Azizlar, davom etamiz. Hozirgi sketchlarimiz tasvirga olish jarayonlari haqida bo'ladi. Marhamat. Men ham o'zimga shunaqa bitta sharoit qo'yamoqchiman. Albatta. Sharoit bo'lsa, keyin mahsulot bo'ladi-da. Aytgancha, kinoga premyeraga taklifnoma beruvdim, tushdingizmi? Aha, abzi oilaviy bordik-ku. Qanday taassurotlar aka? Endi o'sha kuni to'g'risini aytsam, kechasi bilan uxlay olmay chiqsam deng. Yo'q-e. Kinodan keldik, oilaviy tushgandik, kinongiz ham uxlay olmadim, mana ham uxlay olmadim kechasi. Uxlay olmadinglarmi kechasi? Kechasi bilan uxlay olmadik. Shunaqa ta'sir qilib turdi-a kino? Yo'q, kinoning ta'sirida emas. O'sha premyera paytida tiniq 2 soatdan uxlamizdi. Kechasi bilan uyqu kelmadi. Yurib uyqusizlikka yo'liqqan kasallarga ko'rsatsanglar bo'lar ekanda bu kinolarni. Stop! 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 Ey, odamni sevganmisan, qanaqa o'g'il balasan sen? Ya qiz balani shunaqa sevadimi? Ey, sen ko'zing o'lik, ko'zingda ma'no yo'q. Ey, kim o'rgatgan, o'qituvching kim, ustozing kim? O'qiganmisan o'zi? Ha? Ko'zda bir ma'no yo'q, bir o'ylar, muhabbat haqida, yurakni ishlat, yurakni. Yurakni ishlat, yurakni, yurakni mana. Yurakni ishlat mana. Xo'p. Voy, nima bo'ldi? Svet kim qo'yyapti svetni? Oldidan kim o'tib ketdi hozir? Voy, necha marta aytishim kerak sizlarga? Hozir. Odamga o'xshab muomala qilsin. Hozir. Yoqmaydi sizlarga. O'rta rejissor, telefon, telefonga so'rashyapti. Kim so'raydi? Kenayim, ayolingiz. Alo? Ne? Ha, siyom qilsin. Boraman. Hozir yarim soat ichim bo'ldi. Xo'p, boraman. Valla o'zim olaman, baxtirdan olaman. Ha, xo'p. Sibetga kim qarayapti? Ey, muhabbat bormi o'lik? Ko'z o'lik, o'yib olaymi ko'zingni? Sev bir-biringni. Boshqatdan boshlaymiz. Hamma joyiga. Kamera! Motor! Mana azizlar, siz bilan o'tkazilgan chiroyli daqiqalar juda ham tez o'tib ketdi nazarimda. Biz siz bilan xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deya yaxshi niyat qilamiz. Bizning homiylarimiz bosh homiy Komodo Exclusive Mebellar fabrikasi hamda homiyimiz Smart Houses brendi ostida qurilayotgan yangi uylar. Bizning ustimizdagi chiroyli liboslarni esa NKS brendi taqdim etdi. Azizlar, sizdan xayrlashar ekanmiz. Keyingi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr. Komodo Exclusive Mebellar fabrikasi. Bugunning durdonasi, ertaning antiqasi. Xalq kutayotgan uylar. Smart Houses.